Salom obunachilarimiz. Vodilliklar uchun bugun yangilik. Vodil kino video deb barchamiz bilgan joyda hozir do'kon ochilibdi. Ya'ni ayollarimiz uchun sovun, soda sotiladi. Hozir sizlar bilan shu do'konga tashrif buyuramiz. Kirib ko'ramiz. Bu do'konga aka yaxshimisiz, sizmisiz? Bu do'konga kirish uchun albatta Muskaya maksat edilen joydan ya ki bu tamamdan katta rakta varamak çöpesiyle maşinele yürgen joy var. Bana hazır. Muskaya maksat edilen joy arkayla kirib olamiz. Roparamızda karşımızda durup da hani. Şu arada hani Marujna Hana var bana. Müzde müzde sıkıllarda. Mana. Zimsiz. Mana sayyora deb atalmış bu majmua. Barchamizni sovun soda az yana ichkarida nima borligini to'liq holatda ko'ramiz. To'liq ta'minlay oladi degan umiddamiz. Reklamasi ajoyib. Eşikdagi de mana bundek bu do'konchi yigitmekin kim ekan bu? Bismillah. Hormela, yaxshimisizlar? Mana ko'rib turganlar endi pampersler bor ekan. Ayollar uchun ekan-da ko'p narsa. Mana har xil turdagi shampun va tish pastalari. Bolajonlar uchun albatta dezodorant. Rexona. Bu firmalar reklamasimiz. Hurmatli obunachilarimiz. U shunchaki do'konda nima borligini bilib qo'yinglar, kelib ko'rish shart emas, kelib savdo qilish shart. Har turdagi tozalik olib keluvchi mahsulotlar bor ekan mana. Miftisini, tiftisini. Persi. Dilbuzorda qanday reklama ketayotgan bo'lsa, hammasi shu yerda bor. Narxlar ko'chaga nisbatan arzon. Muhimi sifatli. Birinchi o'rinda sifat kerak albatta. Do'stlar albatta kelinglar, xarid qilinglar. Albatta chegirmalar bor. Hozircha shu yerda do'kon qarshisida sizlar bilan xayrlashamiz. Eslatib o'tamiz, Vodil kino videosida joylashgan sayyora nomi bilan nomlanadigan do'kon. Esingizdan chiqmasin.